2012 mana yana bittasi. Bu ham uzunmi bu? Toshkent Motorsda juda katta yangi. Bundan tashqari Toshkent Motorsda mikroavtobuslardan Jack Sunray 21 o'rindiqli zavodskoy gaz va benzinlik, Jack Vitor 13 o'rindiqli benzinlik, Jack M-Tor 11 o'rindiqli va Jack M3 Plus 9 o'rindiqli benzin mikroavtobuslarimiz ham kirib kelgan. Batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarimizga bog'laning. Bundan tashqari salonda elektromobillarimiz ham mavjud, ularda ham katta skidkalar ketmoqda. Undan tashqari akalar, mana bu yerda ko'rasizlar, Gurzovoy texnikalar, spes texnikalar so'raganlarga 8 metr 11, xolos 18 tonnali bo'lgan FAF, Chakman, Hova, Hova Vishka, dubl kabinali hamma texnikalar kirib keladi. 2012 Hyundai Starex so'ragan akalarimizga mana 2012-yilda ishlab chiqarilgan Mercedes Vito dan boshlab bordik. 2005 hurmatli obunachilar, mana yana bitta Mercedes Vito. Barchaga assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Albatta Qo'qon mashina bozoridamiz. Iloji boricha Mercedes Vito'lardan ko'rsatish harakatida bo'lyapman. Undan tashqari Hyundai Starex'lar ham bor. Bemalol kimga qiziq bo'lsa qo'ng'iroq qilasizlar. Hyundai Starex'lar ham bor. Starex motor qo'yib qo'ygani, metanga, propanga yuridoqonlari ham bor. Xo'p, hammaga omad tilaymiz. Like bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring bo'ldi. Havo juda ham sovuq. Prostata kasalligi halovatingizni yo'qotdimi? Yangilik bormi deb sizni savollarga ko'p tashlashyaptim. Shirin hayot uchun bola kulgusi yetishmayaptimi? Turli xildagi davolanishlar, tabiblarga borishdan charchadingizmi? Turli xil dori vositalari samara bermayaptimi? Stop. Prostamix mahsuloti hayotingizni umuman o'zgartirib yuboradi. 2005 hurmatli obunachilar, mana yana bitta Mercedes Vito. Bu uzun ha bu ham aka. Bu ham uzunidan ekan. Buni ham ko'raverasizlar mana, uzunidan. Ichkarisidan ko'rsatib boramiz, keyin tashqarini chiqaramiz akalar. 361 ming yurgan. Mashina propanda akalar, dubl ekan mana. Orqasida ham joyi boridan. Dubl kabinali mana. Monitorigacha bor. Konditsioner ishlatib qo'yibdi akamiz. Sudatchiga akkumulyator qancha tok beryapti bularda mana bu nimadan ko'rishingiz mumkin sensordan. Poli qilingan. Tixoni bor. Mashinani kecha qo'yib ketgan shekilli. Ichkarilari, balonlari yaxshi endi. Almashtirish hojati yo'q. Buni ham pristepnoygacha bor ekan mana. Mana orqasi akalar. Mana. Mana orqasi. Yana bu dubulligi hisobiga jichcha kaltaroq. Propan bor ekan. Propan nechtalik aka? 48-talik, ha? 48-talik propanda ekan. Mana dubl kabinali. Dokumentalni passajdir bu aka, dubl. Ha, mutlaqo. Mana qayrib sindirib olmaylik buni. Shu balon oldi balonda nima qiladiganda almashtirsa. Motor 16 111. Ha, benzin metanmi? Benzin. Ha, propan ham shuradi, metan ham shuradi. Ha, o'zi propan hozir, ha? 48 talikda bir 400 yuryapsizmi? 300 oshib yuradi. 300 ortib yuradi. Endi ko'p sinalmagan, ha? Endi undan ba'zi sinaladi endi. Ha, trassaga chiqqansizmi? Ha, yo'lga Toshkentga qatnaysiz. Yo'q, qatnamaganda biz ba'zi sinalmagan sinalamiz, ketta qo'limiz yo'q, siz MP pasportda. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Nech pullar qaydi? 11 ming lozim o'shga. 2005 yili 11 mingdan tushib beraman deyapti. Propanda ekan mashina akalar. Kimga qiziq bo'lsa, bu ham olib sotib olishingiz mumkin. Dehqonchilik mashina. Tirikchilik emas bu, to'g'rimi? Bo'ldi. Telefon nomeringiz aka. 94lik 484 12 12 raqamiga qo'ng'iroq qilasizlar, mana kelishda beriladi. Qancha ko'taradi endi yuk aka? 1,5 tonna. Orqaga? Ona sidinasi olmadi. Ha, sidina olib ochib turib, endi baqa bozorga olib chiqdilaring polni. Tayyorlab, va joyiga qo'y. Lekin buni avariya bo'lib kaltaygan joylari yo'qmi? Kraska bo'lib. Kraskasi bor, endi tekshirtirib olaveradi. Olida qodam bemalol tekshirtirib olaverar ekan, akalar mana. Tayyor. Benzin motor qo'yib qo'ygan, hozir propanda, bemalol benzinda propanda yuradi. Dubl kabinali. Barchaga assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Albatta Qo'qon mashina bozoridamiz.
Mana bozorda ko'ringlar mashinalarni. Mashina uzu pashti yo'q. Sotilib ketdi shekilli, yo benzinchi kuyalmadi, yo metan kuyalmadi. O'shaning uchun 2012-yilda ishlab chiqarilgan Mercedes V2dan boshlab bordik. Bu uzun ha bu. Benzin gaz. Akalar, uzun ekan. 414 ming yurgani. Mexanika, magnitofonlar bor, kondisioner bor, chexollar mana ko'rishlaring mumkin. Polilari yo'q. Zavodskoy. Oldini ham ko'chib yuboramiz, ko'rsatib yuboramiz oldini ham. Uzun edan. Bu holatlar chiqarlar. Orqa qolibmi deyman mana? Muzlab qopdi-yu. Orqasi. Yon bosh ochlam. Balonlar yaxshi ekan, ha? Balonlar yangi. Yangi. Yon bosh ochilgan. Mana ichkarilar. Benzindan nechtasi o'qilyapti? Benzinda ham yuradi, xullas. Metan nechtalik? Metan 100. 100 talik temir metani bor ekan, akalar. 100 talik temir metan. Kondisioner ham ishlaydi. Mers motor qo'yilgan ekan-da, 4-chi pakalini ekan metani ham. Qancha so'rayapsiz aka buni? 13.5. 12 ga 13.5 so'rayapsiz. Kami bor. Ozgina. Nech puldi ko'rdi bozorda aka bu? 1-chi bozor. Narx bo'lgan yo'q, ha? Hech qanaqa kamchilik yo'qmi? Hadoy, korobka, motor hamma yerga joyda. Telefon nomer? 94lik 557 00 01 raqamiga qo'ng'iroq qilinaveradi. 90lik 584 47 47 raqamiga ham qo'ng'iroq qilaverasizlar akalar, mana kelishtirib beriladi mana holat. 1 tonna 1.5 tonna pirovalga chiqib ketaveradi bemalol. Ha, bo'ldi. 2012 Hyundai Starex so'ragan akalarimizga mana tayyor. Starex motor qo'yib qo'ygan, tepasida uzun qu bagajgacha qo'yib qo'yilgan. Sababi yukpuk bo'lsa aka, Toshkent-Toshkentga haydaverasiz. Balonlar almashilgan mana. Yaxshi balonlari. Almashtirish hojati yo'q. Yoqilg'i nima bunda, brat? Propan metan. Propan metan chexoli bo'lgan. Mexanika ekan bu, ha? Mexanika. Kondisionerlar bor, mexanika ekan. Airbaglar bor. Qancha yurgan bu? 290 ming. 290 ming yurgan. Ochiladimi bitta? Ochiladi ekan bitta. 290 ming yurgan. Mana orqalarini ko'rishlaringiz mumkin. Polilar qilingan, o'zingiz ishlatib turgan mashina bu, ha? Metan nechtalik? Metanini aka 120 ming yo'ldan. Nechtalik? 120 minglik? 120 minglik. To'ladigan nechtaligini bilmaydi ekan. Qancha yurasiz unda? Ha, to'ldirib yurmagansiz ham, ha? To'ldirib yurmagan edi. Ha, propan bilan metanki yurgansiz. Asosan propan yurganmisiz? Propanda? Propanda ham yurganmisiz? Ha, propanda yurganmisiz. Hmm. Hozir metan o'zi muammo bo'yapti-ku, ha? Mana obunachilar. Qo'ng'iroq qilaverasizlar. Mexanikasi kam rasxod bo'ladi mexanika, teng bo'lib. Mana, oldini oching aka. Bu birinchi bozor shekilli aka, ha? Birinchi bozor. Starex motor qo'ygansiz aka. Metan stanovka bu yo'q bo'lgan. Propan qayerga bo'lgan? Stanovkasi. Ha, shetlarda bo'lsa kerak. Shetlarda. Ha, propanda yuribsiz, ha? Mana, mana aka, propan. O, pastga tushib ketgan ekan-da. O, pastda ekan propan xolos. Kondisionerlar ishlaydi. Nech pul so'rayapsiz buni? Buni 14 ming. 14 ming. Kami bor. Bozor qancha qildi? Ya, endi keldi. Birinchi bozor, narx bo'lga yo'q. Hali uji odam ham yo'q-ku, ha? Qancha turadi sizning narx puli bor? 14 ming so'rayapsiz aka. Ha. 500 kelishamiz. Qancha? 500 dollar kelishamiz. 500 dollar ag'ba o'tib berasiz. Det 13 tepasida chiqib so'raganda, ha? Telefon nomeringiz. 99. 99lik 305 42 42 raqamiga qo'ng'iroq qilinaveradi. Hadoy qilmaydi. Motor qilmaydi. Bo'ldi. Kraskasi qayerda bordi buni? Kraska toza. Toza kraska. Buferda bor xolos. Tulankalar yonadi, ha? Xo'p. 12. Bu ham 12 mi? 2012 mana yana bittasi. Bu ham uzunmi aka bu? Uzunmi bu ham? Ha,
Bu ham uzun. Mana. Kraskasichi. Kraska toza. Radnoy mana. €322,000 akalar mana. Mexanika. Konditsioneri bor ekan buni ham, ha? Chexollar, radnoy chexollarida. Palas olib qo'yibdi tagiga. Mana. Minaman degan akalarimiz bo'lsa. Qo'ng'iroqlaverasizlar akalar. Sovuq dahshat. Mana buni qaranglar. Ichkarisi tiniq turibdi ekan akalar mana. Yonboshlariga shipkalar qilingan ekan. Dankrat kulichlar bu yoqda turibdi. Xolasangiz persep tortsangiz ham bo'ladi. Persepni ham qo'yib ketgan ekan mana. Tagini ham ko'rsatib ketaman men. Enki bo'lsa ham, zapaskalari bor. Zapaskasi bor. Bu yoq yomon chiladi. Xolasangiz bu. Taglari. İçkari kaç bu ne ki? 2,5 mı? 2,5 mı? Hayatımda değil mi? Motor ne için diyecek ki bu ne? 650 bu. Uzun sen arka motoru kim? 7 transport. Kaç zor yapsak ya bunu? 13,5. 13,5. Kim mi var? Gelişleri biraz. Metan not verirsek anda şunu da. Metan hakkında. Metan not verirse $3,200 bul getirdi. $3,200 getirdi. Metan. Ha motor almıştır işte de. Sen herkese az 7 tane rasut kıladı yapsın. Ha bu oldu. Hiç hani rasut yok. Kada okumaydı. Kreskes toza. Toza rahat. Telefon numar. 91. 91'lik. 687. 10.86 rakamı çıkış oradı. Dokument davom mı yok daha kalası? Buldu ki. Notarista bulsan oradı. Başka şeyler yan var mı? Yeli pesrağlar yan? Metaller yan var ha? Benzin gazlısı yan var ki. Qo'ng'iroqchilaring, kesalaring ko'rib. Kelganlar, saralganlar bor ikkita. Ha, saralganlar ham bor. Bo'ldi aka.